Assalomu alaykum akalar. Yomg'irli kunlarda foydalanish uchun bunaqangi 3 bolali tomli modellarimizda kelgan. Bu aylanasiga ham yopiq bo'ladi akalar. Ya'ni buni sarafini tushirsalar ham bu polni splashni yopiladi akalar. Bu modelimiz narxi ham juda ham arzon akalar. Video oxirigacha ko'rsating. Video oxirida aytib o'tamiz. Ko'rsatib bo'ladi akalar. Buni tablolari polni elektronik qilib chiqarilgan mana. Mana shu oxirigacha splashni ketgan metal kontrol sistemalari, ya'ni farani yoqib o'chirish, power o'chishlar signallari. Bu modelimizda akalar qo'l tormozlari ham bor, ya'ni arqon qo'l tormozlari bor. Oyoqda ham qo'shimcha tormozlar bo'ladi. Bu yerda chap tomonda, o'ng tomonda o'zini cho'ntaklarigacha bo'ladi akalar. Bu yerda buni kramkalari bu oyna artkichda, yoqishda vazifasini bajaradi. Bu yerda pultlardan ko'rsangiz bo'ladi akalar. Yana uni pultni o'zini zavod qilib ketsalar ham bo'ladi akalar. Orqasi ham juda ham keng bo'ladi, ya'ni katta bo'ladi. Bemalol kishi ham ketsa bo'laveradi akalar. Oldida bir kishi ketadi. Anaqa tomonda ko'rinishni ko'rsalar, anaqa tomonda o'zini bunaqangi oynalargacha bo'ladi. Orqa tomon faralari ham akalar xuddi li avtomobilning farasiga o'xshab chiqarilgan, ya'ni ingichka qilib oxirigacha borgan akalar. Ko'rsangiz, orqa tomonda ko'rinishlar juda ham chiroyli. Bu o'sha aytganimizdek yomg'irli kunlarga, ob-havo sharoitlariga moslashib chiqqan akalar bu modelimiz. Old tomon faralari ham LED faralari qilib chiqarilgan. Bu tomonda bunaqa qilib ingichka qilib LED farari ham qo'yib ketilgan. Qo'shimcha akalar. Akalar bu modelimiz to'liq zaryad bilan o'rta 50-60 km masofani bosib o'tishga yetadi. Buni akalar 45-50 km/soat tezlikda chiqaveradi. Bu sizlarga shaharda siz yurish uchun ancha-muncha optimal bo'lgan variantlardan akalar. Akalar bu modelimiz naqdga ham naqdga olsangiz ham через uzunmasiya va opinatsiya orqali beriladi. Akalar bu modelimiz naqdga ham naqdga olsangiz ham через uzunmasiya va opinatsiya orqali beriladi. Ya'ni 12 oy, 24 oy, 36 oygacha chiqarib beramiz akalar. Akalar bu modelimizni naqdga olish tartibi shunaqa bo'ladiki, ya'ni через uzunmasiya orqali olsangiz sizlardan faqat plastik karta va pasport kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha plastik kartalarning оборотni yaxshi bo'lsa bo'ldi, shu orqali chiqarib beriladi. Shu orqali limit olsangiz, shu orqali chiqarib beriladi akalar. Inglizcha keladigan bo'lsa, opinatsiyada akalar sizlarda dokumental ish joylari bo'lishi shart, chunki o'sha ish joylarining oyligiga qarab turib, bu opinatsiya 65 million so'mgacha limit chiqarib beradi. O'sha orqali olsangiz bo'ladi akalar. Akalar bu modelimizni kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, past nomerlar qoldiryapmiz. Sizning telefon qilib zakaz qilsangiz bo'ladi. Shu aytganimizdek, West Uzbekistan dastavkamiz bor. Dastavkani xizmati alohida olinadi akalar.